kuburga ketgan obidlar toifasi. Men ibodat qilyapman, boshqalarni ibodatidan ko'ra ko'proq. Lekin bundoq qarasangiz, ko'proq ibodat qilayotgan narsasi nafil namoz bo'ladi. Nafil roza bo'ladi, nafil haj bo'ladi yoki shunga o'xshagan narsalar. U bechara johilligidan nafil bilan sunnatni, sunnat bilan vojibni, vojib bilan farzni farqiga bormaydi. Men deydi kechasi buncha rakat namoz o'qiyapman. Shomdan keyin Tuhfatur Rasul o'qiyman. Choshgohda Zuho o'qiyman, boqlayapman deydi. Palonchi payg'ambarning ruhiga o'qiyotgan namozim bor. Odam atoga o'qiyman, Momo Havoga o'qiyman deydi. Ularning bittasi hech qayerda yo'q. Lekin u g'ururda osmonda yuribdi. Boshqalarni nazar pisand qilmayapti, chunki boshqalar buni o'qimaydi. Ana shunaqa nafil ibodatga berilib, nafil ibodati bilan kerilib, o'zini yuqori qo'yganlarni o'ta johil kishilar deb ataladi. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ular shu bilan Allohga yaqinman degan da'vosi bor-da. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, Alloh taolo o'zi aytadi kim bandam menga yaqinlashish uchun o'zim unga farz qilgan amallarni qilishchalik ishi yo'q. Alloh bandaga qurbat hosil qilaman desa, Alloh taologa yaqinlik hosil qilaman desa, uni Allohga yaqinlashtiruvchi eng kuchli omil farz ibodatdir. Ana undan keyin vojib keladi, undan keyin sunnat keladi, undan keyin yana keyin vaqti oshib qolsa nafil keladi. Lekin farzni qo'yib, vojibni qo'yib, sunnatni qo'yib, nafilga osilib olib, o'sha nafilimdan boshqalardan o'zini ustun qo'yish bu jaholatdan boshqa narsa emas. Imom G'azoliy aytadilarki, ana shu g'ofillarni bittasi tahoratda vasvasaga uchragan bo'ladi deydi. Tahoratni yuvib qilib o'tirib to'xtaydida, yo shu yaxshi bo'lmadi, yana boshqa qilaman deydi. Keyin qilib olib, bu suvda shak bor, boshqa bir suv topinglar deydi-da, yana alohida boshqa suvda qiladi. Mana shunday qilib deydi, gohida farz namozining vaqtini ham o'tkazib yuboradi. Vaholanki Rasul akram alayhissalotu vasallam muyassar bo'lgan suvda qilganlar. Tohir suv bo'lsa bo'ldi, pok suv bo'lsa bo'ldi. Lekin u g'ururga ketganidan men hammadan yaxshi tahorat qilishim kerak, hammadan ustunman deganidan o'zini o'zi qiynash bilan birga boshqalardan o'zini ustun qo'yadi. Shariatga xilof qilib turib bu ishni qiladi. Agar o'sha g'ururga ketgan deydilar Imom G'azoliy muazzim bo'lsa, dunyoda mendan ko'ra yaxshi namozni xizmatini qilayotgan yo'q. Agar men azon aytmasam boshqalarning namozi namoz emas deydi. U masjidda azon aytishni onasini mahrga tushgandek o'ziniki qilib olgan. Mabodo deydilar, biror marta kech qolib namozning vaqti o'tib ketayotgan bo'lsa, boshqa bir odamga azon aytirilsa, o'shini g'irt dushmaniga aylanadi. Otasidan qolgan merosni tortib olgan odamni qandoq dushman ko'rsa, uni ham shunday dushman ko'radi deydilar. Mana shu bundan 600-700 yil burun ulamolarimiz mana shunday narsalarni yozib qo'yibdi. Men o'zim shularni olib kelib o'qib beray deyatdim, yana endi sizlarning vaqtingizni olmayin deb tezroq bir qisqaroq qilib gapirib bermoqchiman. Hajga boradi. U ham Imom G'azoliyning gapi. Hajga borishda maqsadi odamlar hajga bordi desin deb gap boradi. Boshqa gap yo'q. Borib u yerda ibodatlarni to'liq qiladimi, qilmaydimi, uni ham hisobi yo'q. Kelgandan keyin ham shu hoj aka demagan bilan mushtlashadi, lekin o'zi bu yerda nima qilsa, avval nima qilsa, shuni qilib yuraveradi. Balanchilar 2 marta boribdi, men 6 marta bordim deydi. Ya'ni borgan sonini sanaydi. Hojilarni, demak, odamlar hoji desin degan gapni oldinga suradi deydi. Bu ham g'urur, bu ham adashish, bu ham noto'g'ri bir gap.